Assalamu alaykum. To'g'ridagi barliq kitob anglag'uvchi do'stlar. Biz payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallamning hayoti yozilgan Shirin Bulloq degan kitobni o'qishni davomlashtiryapmiz. Oldingi qitimda payg'ambarimizning go'zal Qur'on tilovatiga masxush bo'lgan Abu Jahl qatorliq azg'unlarning payg'ambarimiz sajda oyati o'qigan vaqtda xudini bilmay sajdaga tushganligi. Ammo o'zlarining u xil holatini yushirish uchun yana bu sajdaga tushishni axlab payg'ambarimizga tuhmat qilganligi. Ular Muhammad sallallohu alayhi va sallam shu butlar ulug' farishtalardir. Ularning shafoatiga tashnamiz dedi degandek yolg'onlarni o'ydirib chiqib, o'zlarining sajdaga tushib solganligini axlagan yeriga kelib to'xtagan edik. Endi bu xabar Habashistonga yetib bordi. Bu xabar Habashiston muhojirlariga anglandi, lekin u tamoman aksicha Qurayshlar butunlay musulmon bo'lib ketibdi degan mazmunda anglangan edi. Shuning bilan Habashistondagi muhojirlar mushu yili Shavvol oyi 10-oyda Makkaga qaytib keldi. Ular Makkaga kirgili bir osh pishimcha yo'l qolgandilar, ondan haqiqiy ahvolni uqdi. Shuning bilan ular shu yerda keyniga o'rilib Habashistonga qaytib ketdi. Az bir qismi yoshurun holatda yoki Qurayshlardan biror kishining himoyasida ondan Makkaga kiralidi. Shuningdan keyin Qurayshlarning Habashistondan qaytib kelganlarga bo'lsin yoki Makkada muqim turganlarga bo'lsin jazo yurgizib qiyin qistoqqa ilishi texmi yuqori pallaga ko'tarildi. Har qaysi qabila aymoqlar o'z tavasidan musulmon bo'lganlarni iskanchiga oldi. Aslida Habashiston podshohi Najoshining musulmon muhojirlarni qizg'in kutib olib, yaxshi o'rinlashtirganligi Quraysh doiralariga qattiq alam qilgan edi. Shu chaqda payg'ambar sallallohu alayhi va sallam sahobalarga Habashistonga qayta hijrat qilishdan boshqa chora yo'qligini aytdi. Lekin bu qitimqi hijrat oldingi qitimqidek o'ng'ayga to'xtamadi. Quraysh doiralari musulmonlarning hijrat planini sezib qilib, ularni to'sib olishni qaror qilishgan edi. Biroq musulmonlarmi bo'sh kelmay, chapsan tayyorlanib o'z yo'liga ravon bo'lishdi va Allohning osonlik berishi bilan hech bir to'salg'usiz Habashistonga yetib berishdi. Bu qitimda erlardan 83 kishi, ayollardan 18 yoki 19 kishi hijrat qildi. Qurayshlarning Habashistondagi muhojirlarga chang silishi. Muhojir musulmonlarning o'zlarining jismoniy bexatarligi va diniy e'tiqod erkinligi uchun tinch xotirjam bir makon tepib olganligidan mushriklarning ichi etishib ketdi. Shunga ular aql farosatlik, jasur ikki yigit. Ular Amru ibn As va Abdullah ibn Rabiyalar bo'lib, bu ularning texi musulmon bo'lmagan chog'lari edi. U ikkisini tanladi. Ulardan Najoshi va uning vazir vuzralariga va davlat arkonlariga ko'zni qamashtirgan esil sovg'a salomlarini yo'lladi. Elchilar avval vazir arkonlar bilan ko'rishib, sovg'a tatuqlarni topshirib berdi. Ham ularni musulmonlarni qo'g'lab chiqarishning haqli ekanligi to'g'risida dalil faktlar bilan ta'minladi. Ularni bu to'g'rida podshohga taklif berishga qoyil qilib bo'lgandan keyin ikkisi Najoshining saynosida paydo bo'ldi va uningga Makkadan ilib kelgan sovg'a salom va hadiya tartuqlarni taqdim qildi. Ondan podshohga so'z ichib mundoq deyishdi: Podshoh oliylari, sizning davlatlariga bir qism yomon g'arazlik odamlar kelyapti. Ular o'z qavmi e'tiqod qilib kelayotgan an'anaviy dinni tashlaganlardir. Ular sizning dillariga ham kirmaydi. Ular shundoq yo'chillar bir dinni ko'tarib chiqdiki, uning ta'limotini bizmi uqmaymiz, sizmi uqmaylar. Bizni ularning ota-ona, urug' tuqqanlari, qabila oqsoqollari va el-yurt mo'tvarlari ularni qaytirib kelishga avatdi. Albatta, cho'nglar Iroqni ko'zlaydi va bularning bizga qo'ygan ayiblarini va chiqisholmagan taraflarini ashular obdan biladi. Shunga bularni biz bilan qaytirib etishlarini iltimos qilamiz. Vazir vuzralarmi? Shundoq podshoh oliylari, bu paydavoylarni mushu elchilarga topshirib bersilar, ularni o'z makonlariga qaytirib ketsin deyishdi. Lekin Najoshi masalani tafsilroq aniqlab beqishni zarur topdi-da, musulmonlarni odam avitib chaqirib keldi. Musulmonlar so'rovga hozir qilindi. Ular o'zaro fikrlashib, qandoq bo'lmasin rost gapni qilayli degan qarorga kelgan edi. Najoshi musulmonlardan:
Özüңләрнең кавым җәмәгате ва йорт мәхәлләсен аерылып турып, я менің динimга кирмәй, я башка милләтнең динига кирмәй, этикад кылыватканлар кайсыдын у? Дип сорады. Шуның белән Җәфәр ибн Әбу Талиб разияллаһу анһу мусулманларга вакалатан сөз кылды. Padşa alileri, biz jahalat patqıqıga petip ketken nadan xalq edik. Butqa çoqunatdık. Özü ölgen mallarnımı yeytdik. Zina pahişege özümüzni uratdık. Uruq tuqqanlar arasıyla rahim yoqab, xoşundarçılığımız yamanlaşqa idi. Küçlükler acizlarni ani tapatdı. Biz muşundaq yaşavatqan bir paytda Allah bizge öz içimizden bir peygamberni əvətdi. Biz uni rastçil, samimiy, pak nasablik zot ekanligini bilamiz. U bizni Allohni yagona bilishga, Allohga ibodat qilishga, biz va bizning ata-bobolarimiz uzoqdan beri qarg'ularcha cho'qinib kelayotgan yog'och, tosh, butlarni tark etishga chaqirdi va bizni rost so'zlashga, omonatni o'z joyiga qaror topqizishga, ojizlarga sila rahim qilishga, qo'lim qo'shnilarga yaxshilik qilishga undidi. Haramxo'rlikdan va nohaq qon to'kishdan qat'iy saqlanishga buyurdi. Payishvozlik, yolg'onchilik, yetim yesirlarning milini yevilish va iffetlik ayollarga bo'hton qilishlardan to'sdi. Namoz o'qishga, zakot berishga va ro'za tutishga buyurdi deb bir qancha diniy amallarni tilga oldi. Ondan yana biz uni tasdiqladik, rost deb chin pitdik. So'ziga ishinib u ilib kelgan to'g'ri dinga kirdik va Allohni bir bilib uningga ibodat qildik. Allohga sherik keltirmadik. Biz Allah haram qilgan shaylarni haram, halol qilgan shaylarni halol deb e'tiqod qildik. Bizning qavm jamoatimiz mushuning uchunla bizga ochiqlandi. Bizni yo'lsiz azobladi. Ular bizni Allohga ibodat qilishning o'rniga but haykallarga cho'qindirib, ilgari ravo ko'rgan razilliklarni yana ravo ko'radigan ideyaga akilib, bizni dinimizdan yandırmoqchi bo'lishdi. Ular bizga zulm silib diniy ishlarimizni erkin ilib barg'ili qo'ymagandan keyin o'zlarini boshqalardan a'lo bilib va atidorchilik qildiganliklariga ishonib, janoblarining da'vatiga panoh izlab keldik. O'zlarining soylarida zulmga uchirmasligimizni umid qilamiz, deb gapini tugatdi. Najoshi uningdan so'radi. U payg'ambaringlar Allohning dargohidan ilib kelgan hiliqi dinning vasiqalaridan senda biror narsa bormi? Ha, bor. Undaq bo'lsa, uni menga o'qib bergin. Shuning bilan Ja'far ibn Abu Talib raziyallohu anhu Najoshiga Sura Maryamning bosh qismini o'qib berdi. Najoshi yig'lab ketdi. Hatto yeshi saqilni ho'l qilibdi. Uning atrofida Injil tilovati bilan mashg'ul bo'layotgan bosh ruhoniylarmi Ja'far tilovat qilgan Qur'onning mazmunidan ta'sirlanib, buqildab yig'lashib ketdi. Ko'zlaridan oqqan yosh oldidagi Injil varaqlarini ho'l qilibdi. Bir hazodan keyin Najoshi Amr ibn As bilan uning hamrohlariga xitob qildi. Bu oyatlar bilan İsa elib kelgan oyatlarning manbai cho'qim bir ekan. Sizlar ishkinglar chiqib ketinglar. Men ularni sizlarga qat'iy qaytarib bermayman, dedi. Shuning bilan ikki elchi tunji qitimliq suhbatda mag'lub bo'lib, o'rnidan dakkisini yegan holda chiqib ketishdi. Chiqib ketib Amr ibn As Abdullah ibn Rabiyaga: "Azbiroy Xudo, men attigan kirib bu qochqonlarni tüp yildizni qurtib tashlaydigan bir davoni o'ttirib qo'yaman", degan edi. Abdullah ibn Rabiya: "Undaq qilmayli. Ularning biz bilan garchi dini ixtilofi bo'lsa-mu, yanala urug' tuqqanchiligimiz bor", dedi. Lekin Amr ibn As o'z fikrida ching turib atisi attigan Najoshining o'rdisiga keldi va: "Podsho oliylari, bu kishilar texi İsa payg'ambar haqida odam tilga olg'ili bo'lmaydigan qo'pol gaplarni qilishudi emasmi?" dedi. Buni anglagan Najoshi musulmonlarga İsa alayhissalomga qanday qaraydiganligini so'rab odam avatdi. Musulmonlar dammoqlikda bir oz qo'rqishdi, biroq nimalar bo'lsin, rost gap qilayli degan qarorga kelib, podshohning huzuriga kirib keldi. Podshoh ulardan hiliqi ishni so'raydi, yana Ja'far raziyallohu anhu javob berdi. Biz İsa alayhissalom haqida payg'ambarimiz nima deb tushuncha bergan bo'lsa, shundoq deymiz.
U Allah'ның bəndisi, Allah'ның peyğəmbəri və Allah tərəfdən gələn bir ruh. Şundaqla Allah'ның yatlıq buluşdan vaz keçkən Məryəmgə ilqa taşlaş qılğan kəlimisidir, dedi. Bu çağda Nəcaşi qulağa hasını ilib. Allah bilan qasamki, sening deganlaring uning ahvoliga mushu hasida çenigəndək keldi, dedi. Şunun bilan uning vəzir vuzralari bir-biriga qarshi jimib qilishdi. Najashi ularga: Allah bilan qasamki, gerçi sizlarning ideyalardan o'tmisimi shundoq, dedi. Andin musulmonlarga qarab: Qaytinglar, sizlar mening dövlətimdə aman esendursizlar. Sizlarga azar berganlar jazolandi. Sizlardan bir kishiga aziyat yetish badiliga tog'dak oltinning mening bo'lib qilishini xolamayman, dedi. Andin keyin o'z yinida devaylab turgan navkarlariga: Bu ikkisining so'g' salomlarini qaytirib beringlar. U narsalar menga behojat. Allah bilan qasamki, Allah menga hokimiyatni ato qilganda mendan para olgan emas. Shundaqla menmu uni olar edim. Avam puxra menga o'zligidan itoat qilgan emas. Shundaq bo'lsidi menmu ularga itoat qilar edim, dedi. Bu qissani so'zlab bergan Ümmü Salima raziyallohu anha so'zni mush yerda oxirlashtirib mundaq deydi. Şunun bilan bu ikki elçi ilib kelgan narsalarni ko'tarishib podshoh ordusidan intayin osal ahvoldan chiqib ketishdi. Bizlar Najoshining izzat hurmatiga erishib, nihoyatda obdan turib qoldik. Yuqorqilar İbn İshaq rahimahullohning rivoyati. Uningdan boshqa tarixshunoslar Amru ibn Az Badri so'qishidan keyin andin Najoshiga elchi bo'lib borgan deyishidi. Yana qisman tarixchilar elchilik 2 qitim bo'lgan deb ixtilofni tugutidi. Lekin ularning degindagi ikkinchi qitimliq uchrashishda Javfar raziyallohu anhu bilan Najoshi o'ttirsidagi savol-javoblar taxminan İbn İshaq rahimahulloh zikr qilgan savol-javoblarga bir qadar o'xshab ketadi. Uning ustiga bu savollarning o'ttiriga qo'yilish jarayonidan qaraganda, bu ularning Najoshining huzuriga tunji qitim da'vo qilib borganda o'ttiriga qo'ygan arzning savol-javob teksti ekanligi ma'lum bo'ladi. Hasil kalam. Bu qitim mushriklarning hilisi butunlay mag'lub bo'ldi. Ular musulmonlarga faqat o'zlarining hukmronlik doirasi ichidala o'chmanlik nashrini sanchiyalaydiganligini tunib yetdi va shundan keyin ularda odamni cho'chitadigan mundaq bir xil yomon o'y fikr paydo bo'ldi. U bo'lsimi, bu baloy ofatdan qutulish faqat Muhammad sallallohu alayhi va sallamni da'vatdan uzil-kesil cheklash yoki uni ujuqtirib etish orqali ondan mumkin bo'ladi degan o'y fikrlar edi. Lekin bu xam xiyollarni amalga oshirish mumkinmi? Halbuki uning tog'usi Abu Talib uni butun vujudi bilan qo'g'damoqda va mushriklar uchun cho'ng bir to'salg'i bo'lib turmoqda edi. Ular bu to'g'rida Abu Talib bilan yuz turana ko'rishib so'zlashmoqchi bo'lgan bo'ldi. Qurayshlarning Abu Talibga tahdid solganligi. Quraysh katalari Abu Talibning qishiga kelishdi va uningga: "Ey Abu Talib, sen aramizdagi pishqadam, nupuzluq va o'rin mardvan yuqori odam. Biz sana o'z qarinishingning o'g'lini bu ishdan to'sqin deb bir qancha qitim aytgan bo'lsaqmi, sen uni to'smading. Azbiray Xudo, endi biz uning ajdodlarimizni tillab, bizni aqlsiz, hamoqatga chiqarib, ilohlarimizni ayblab yurishiga chidab turolmaymiz. Sen uni biz bilan o'chak ishdan to'sqin. Bo'lmasa biz bir taraf, sizlar ikkinglar bir taraf bo'lib, ikki tarafning birisi tugashganga qadar urushimiz deb tahdid soldi. Abu Talibga ularning bu hayvisi va tahdid silishlari qattiq eg'ir kelgan cheg'i Payg'ambar sallallohu alayhi va sallamning qishiga odam avatib chaqirtib keldi va uningga: "Ey qarindishimning o'g'li, bugun qavmi jamoatlar yanimga kelib, palon-puston gaplarni qildi. Shunga sen menimi, o'zingni asırsang, qo'limdan kelmaydigan ishlarga meni tanglikka solmasang", dedi. Bu chaqda Payg'ambar sallallohu alayhi va sallam tag'amı homiylikdan voz kechadigan o'xshaydi. U menga yordam qilishini ojiz kelgan cheg'i deb o'ylab: "Ey tag'a, Alloh bilan qasamki, ular menga mushu ishni tashlash badiliga o'ng qo'limga quyoshni, so'l qo'limga oyni tutqusimu, Alloh bu ishni islom dinini ustunlikka ega qilmoqcha yoki men mushu yo'lda halok bo'lib tugamaguncha ishimni hargiz tashlamayman", dedi-yu, ko'zlaridan taram-taram yoshlar to'kilib, yig'lagan peti chiqib ketdi. Payg'ambar sallallohu alayhi va sallam uning hindan chiqib, texi yiroqqa bormagan edi. Abu Talib uni yana chaqirdi.
Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem yenip kelevidi Ebu Talib. Bargın oğlum, halıgınını teşvik kılgın, işini davamlaştırgın. Allah bilen qasam ki, men her qanday ahvalda seni qat'iy tashlab atmayman dedi. Qurayshlarning yana Ebu Talibning oldiga borganligi. Quraysh doiralari payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning o'z ishini qilcha bo'shashtirmay ilib berayotganligini ko'rib, Abu Talibning uni tashlab etgisi kelmaganligini va uning mushu ish uchunla Qurayshlardan munosabatni uzishga bel bog'laganligini tunib yetdi. Shunga ular Valid ibn Mughiraning o'g'li Ammar ibn Validni ilib Abu Talibning qishiga keldi va: "Ey Abu Talib, bu yigit Qurayshlar ichidagi nihoyat o'ngli ham kelishgan yigit. Sen uni ap qilib balo qilib beqib olgin. U o'zining aql farosati va yaqindan hamdamda bo'lishi bilan seni rozi qiladi. Bizga sening va ajdodlarining an'anaviy dinidan ayrilgan va jamoatlikning birligini buzib, oraga tafriqchilik solgan qerinishing o'g'lini topshirib bergin. Biz uni yo'qitib yetayli. Sana ziyon yo'q, chunki sen o'g'ilsiz qolmaysan" deyishdi. Abu Talib ularga javob berib: "Azbiroyi Xudo, bu nima degan yo'lsizlik? Sizlar menga balanglarni bersizlar, men uningga osh go'sht berib boqaman. Men sizlarga balamni tutib beraman, sizlar uni o'ldirib etisizlar. Alloh bilan qasamki, bu mumkin emas, menga mumkin emas" dedi. Bu chaqda Mutim ibn Adi ibn Navfal ibn Abdumannaf: "Ey Abu Talib, qavmi jamoat sana insof bilan taklif berdi va sanmu yoqmaydigan ashundoq ishlardan qutulishni o'yladi. Nima deb sen ularning taklifining hech qaysini qabul qilmaysan?" dedi Abu Talib. "Azbiroyi Xudo, sizlar qat'iy insof qilmadinglar, lekin senmu gapingdan qaraganda mendan yuz o'rib, ashlarga bulishmoqchi bo'lganda qilasan. Ixtiyoring, qo'lingdan kelganini qilgin" dedi-de gapni uzatdi. Tarixiy manbalarda bu ikki qadimliq suhbatning vaqti aniq zikri qilinmagan, lekin aloqador ahvollar va ilmiy faktlarga asoslanganda bu ikki qadimliq suhbatning payg'ambarimizga payg'ambarlik kelib 6-yilning o'ttirlarida bo'lganligini va ikki qadimliq suhbatning oralig'ida ko'p vaqt o'tmaganligini bilib olg'ili bo'ladi. Mushriklarning payg'ambar sallallohu alayhi vasallamni o'ldirish ko'yda bo'lganligi. Quraysh doiralari yuqorqi ikki qatimliq uchrashishda ko'zlagan maqsadiga yetolmagandan keyin yanada o'zlarining qattiq jazolash va qiyin qistoqqa elish harakatlarini burunqidan bakrak jiddiylashtirdi va mushu jarayonda ularning ichidagi bir qism chekidan oshgan qora niyat asabiy badbaxtlarda payg'ambar sallallohu alayhi vasallamni boshqa bir yo'l bilan ujuqtirib etish fikri paydo bo'ldi. Mana bu xam xiyol va chekidan oshgan zo'ravonlik Makka azmatlaridan ikki azmatning musulmon bo'lishini keltirib chiqarib, islom dinining texmi kuchayishiga sabab bo'ldi. Bu ikki azmat Hamza ibn Abdul Muttallib va Umar ibn Xattob radhiyallohu anhumalar edi. Quraysh mushriklarining ashu suhbatlarga chekidan oshgan zo'ravonliklaridan biri shuki, Utayba Abu Lahabning cho'ng o'g'li bir kuni payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning oldiga kelib, "Men ondin asta Muhammad sallallohu alayhi vasallamga yaqinlashib tuvanga tushdi" degan oyatlarni inkor qilman, qandoq dedi. Va payg'ambar sallallohu alayhi vasallamga qo'l silib, uning yoqasini ilib silkishlab ko'nglikini shirtib etdi. Utayba yana texmi avzaylab payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning chiroyiga tukurib mishqirgan bo'lsa-mu, biroq uning nejis tukuruklari payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning chiroyiga tushmay yotadi. Shu chaqda payg'ambar sallallohu alayhi vasallam uningga duoibat qilib: "Ey Alloh, uningga sening ishlaringdan bir itni musallat qilgin" dedi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning bu duosi haqiqatan ijobat bo'lgan edi. U shuningdan ozroq keyin Qurayshlarning karvoni bilan Sham Suriyaga tijoratga chiqib, Zarqoa degan yerga tushganda keshdagi bir yo'lbos ularning atrofida hovlab ketolmay qoldi. Shuning bilan Utayba: "Voy issit qarindoshlarim, azbiroy Xudo, bu yo'lbos meni cho'qim yovitadigan bo'ldi. Muhammad sallallohu alayhi vasallam menga shundoq duo qilgan edi. U Makkada turib meni Shamda o'ldiradigan bo'ldi" deb ansirashga boshladi. Degandek shu kechasi yo'lbos nurg'un odamlar orasidan ashuni tepib beshini uzib tashlab etgan edi.
Müşriklarning niyeti buzilganligining ifodalaridan biri shuki, Uqba ibn Abu Muayt payg'ambar sallallohu alayhi vasallam namozda sajdaga borganda, uning muborak gejgilariga dissab turib olgan. Hatto payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning ikki ko'zi chachrab chiqib ketgili tasla qolgan. Yana ularning katta boshlarining payg'ambar sallallohu alayhi vasallamni o'ltirib etish qasida bo'lganligini ko'rsatgan faktlardan biri Ibn Ishoq rahimahulloh uzun bir hadisda zikr qilgan mundaq bir voqelikdir. Bir kuni Abu Jahl so'z qilib: "Ey Quraysh jamoasi, ko'rib turibsizlar, Muhammad sallallohu alayhi vasallam dinimizni ayiblash, ajdodlarimizni tillab so'kish, bizlarni aqlsiz hamoqatlarga chiqarish va ilohlarimizni yo'qqa chiqarish qilmishlaridan yong'ini yo'q. Men shunda ahdi beramanki, qulimga cho'ng toshdan birini ilib uni kutaman. U namozda sajdaga bosh qo'ygan hamon tosh bilan uning kallasini yanjiyman. Shundan keyin meni Abdumanaf jamoatiga tutib beramsizlar yoki meni qo'g'damsizlar, o'z ixtiyoringlar. Shu chog'da Abdumanaf jamoati qo'lidan kelganini qilsin" dedi. Ular: "Voy, hargiz undaq ish bo'lmaydi. Qasamki, biz seni u jamoatingning odamlariga mangu yo'latmaymiz. Yaxshi o'ylabsan, amalda ko'rsatgin" deyishdi. Abu Jahl әтісі әттеген алдыңғы күні отырға қойғыны бойынша қолыға раса әбчіл чоң таштың бірini ilib, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemni kütüp oturdu. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem adeti boyunca әтісі әттеген Mescid-i Haramga kelib namazga turdi. Qurayshlarımı әттеген yığılıp Abu Jahlning nima qilarini kütüp oturdi. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem namazda secdege berivdi. Abu Jahl hiliqi taşni kütürüp orundan turdi da Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem tarafga mag'rurona qadam tashladi. U Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemge yiqillab berivatatdi. Bir chada tuyuqsiz rang ro'yi tatirib halsirgan petdi, kaynichilab yondi. Qaraganda uning qo'ldagi toshni tashivitishga ahli bormaganda qiladi. Bir chaqda andin u toshni tashlabetdi. Buni ko'rgan Qurayshlar: "Ey Abul Hakam, sana nim bo'ldi? Sana nim bo'ldi?" deyishib o'rnidan turishdi. Abu Jahl: "Men sizlarga tunugun deganlarimni amalda ko'rsatay deb Muhammad sallallohu alayhi vasallamga yiqillab berdim. Azbiray Xudo bir cho'ng narto'ga paydo bo'lib menga itildi. Yo'q, azbiray Xudo, men undoq yo'g'onbosh, uzun magallik cholva tuguni ko'rmagan edim. U meni yevatkil tasli qoldi" dedi. Abu Ishoq rahimahulloh mundaq deydi: "Aytilishicha Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam uning ko'rgini Jibril alayhissalom edi. Agar u yiqillab kelavergan bo'lsa, Jibril alayhissalom uni halok qilib etadi" degan. Shundoq qilib bu qatimliq kitob o'qishimiz bu yergacha bo'ldi. Davomini kelasi qatim o'qiymiz. Xayr o'qish. Assalomu alaykum, to'rdagi barliq kitob anglag'uvchi do'stlar. Biz Payg'ambar sallallohu alayhi va sallamning tarjima holi yozilgan Shirin Bulloq degan kitobni o'qishni davomlashtiramiz. Oldingi qitimda mushriklarning Payg'ambar sallallohu alayhi va sallamni o'ldirish ko'yida bo'lganligi, buningga Abu Jahlning boshlamchilik qilgan yerlarini o'qib o'tgan edik. Endi davomini o'qiymiz. Shundan keyin Abu Jahlning Payg'ambar sallallohu alayhi va sallamga qilgan yana bir askiligi sababidan Hamza roziyallohu anhu musulmon bo'lgan. Bu voqea o'z navbatida bayon qilindi. Uningdan boshqa Quraysh mustabidlarining hammasining qalbidami Payg'ambar sallallohu alayhi va sallamni yo'qotib etish o'yi davomli yiringlab tashmoqda edi. İbn İshaq rahimahulloh Abdullah ibn Amru ibn As raziyallohu anhudan hadis bayon qilib bundaq deydi: "Men bir qitim Qurayshlarning hijri, Kabening yuqori temiga bo'yitib yerim qo'pirilgan tam hijridagi yig'ilishiga qatnashgan edim. Ular Rasululloh sallallohu alayhi va sallamni tishlab tortishga boshladi. Ular taraf-tarafdan so'z qilib, biz bu odamning qilmishiga savr qilg'idek hech qanday bir ishqa uncha ko'p savr qilib ko'nmagan edik. Biz uningga favqulodda cho'ng ishda savr qildik" deyishib turadi. To'satdan Rasululloh sallallohu alayhi va sallam paydo bo'lib qoldi. U udul berib avval rukni, ya'ni bo'sa qildi. Ondan Baytullohning atrofini tavob qilgach, ularning yenidan o'tdi. Ular Rasululloh sallallohu alayhi va sallamga ba'zi bo'lmag'ur gaplar bilan til soldi.
Bu çağda mən Rasulullah sallallahu alayhi ve sellem'nin qattiq ahanət tartqanlığını his qıldım. Rasulullah sallallahu alayhi ve sellem aylanıb ikkinchi qitim kelibdi. Ular yana shunda qilishdi. Rasulullah sallallahu alayhi ve sellem'nin chiroyi yana shunda o'zgardi. Andin uchinchi qitim aylanib kelibdi. Ular yana shunda ahanət qilishdi. Shuning bilan Rasulullah sallallahu alayhi ve sellem to'xtab turib: "Ey Quraysh jamoasi, anglayotamsizlar? Azbirayi Xudo, men chuqum o'limni ilib keldim" dedi. Ehtimal ko'pchilikka uning so'zi ta'sir qilgan bo'lsa kerak. Hammasi go'yo beshida uchar qush qo'nib turg'udek jimib ketishdi. Hatto ularning eng ashadiylarimi Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning ko'nglini yasab, issiqchilik qilishga tirishdi va Abul Qasim payg'ambar sallallohu alayhi va sallamning koniyati "Sen hergiz nadallarca sözlemeysen" deyishdi. Әдісі ular aldınqı kunga o'xshashla bir yerga jam bo'lib, yana Rasululloh sallallohu alayhi va sallamni g'ajishvatadi. Ushtumtut Rasululloh sallallohu alayhi va sallam u yerda yana paydo bo'lib qoldi. Shuning bilan ular "Turinglar" deyishib qo'pqunicha Rasululloh sallallohu alayhi va sallamni oraga ilib qo'rshib olishdi. Men ulardan birsining Rasululloh sallallohu alayhi ve sellem'nin yaqısıga esilayotganligini ko'rdim. Abu Bakr raziyallohu anhu o'ttirga tushib yig'lagan holda: "Hay sizlarni! Hay! Bir odamni Parvardigorim Alloh deganligi uchun o'ldirmoqchimisizlar?" dedi. Birdan keyin ular Rasululloh sallallohu alayhi ve sellem'ni tashlab tarqalib ketishdi. Ravi ibn Amru raziyallohu anhu mundaq deydi: Aşu vaqa men ko'rgan vaqalar ichida Qurayshlarning Rasululloh sallallohu alayhi va sallamga eng qattiq tekkan bir qitimliq yo'lsiz qilmishidir. İmam Buxoriy rahimahullah Urva ibn Zubayr raziyallohu anhudan naql qilgan hadisda Urva raziyallohu anhu mundaq degan: "Men Abdullah ibn Amru ibn As raziyallohu anhudan mushriklarning Rasululloh sallallohu alayhi va sallamga salgan zulmlarining eng qabih bo'lganlarini so'zlab berishni o'tingan edim." U mundaq dedi: "Bir kuni Rasululloh sallallohu alayhi va sallam Kabening Hijri degan yerda namoz o'qiyotdi. To'satdan Uqba ibn Abi Muayid paydo bo'lib, ustidagi kiyimini silib, uning bilan Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning gelini nihoyat qattiq bo'g'di. Abu Bakr raziyallohu anhu yugurib kelib Uqbaning gajgisini tortib orqaga ittiribdi va "Bir odamni Parvardigorim Alloh deganligi uchun o'ldirgan bormi?" dedi. Asma bitni Abu Bakr raziyallohu anhumaning hadisida Jarchi Abu Bakr raziyallohu anhuning hiniga "Birsi sening hiliqi hamrohingni o'ltirayotgan az qoldi, qutqizib olgin" deb to'lab keldi. Shuning bilan u yenimizdan yugurib chiqib ketdi. Shu chaqda uning beshida 4 o'rimchichi bor edi. U "Bir odamni Parvardigoring Alloh deganligi uchun o'ldirmoqchimisizlar?" degach yugurib chiqqaydi. Ular Rasululloh sallallohu alayhi va sallamni qo'yib, uningga ulashib ketibdi. Keyin u uyga qaytganda uning o'rimchashlarini tussaqla qo'limizga ajrab chiqadigan bo'lib ketibdi-ekan deyilgan. Hamza raziyallohu anhuning musulmon bo'lishi. Makka osmonini zulm sitam qora tumanlari bilan qoplanib ketgan ashu kunlarning birida zulmga uchirg'ishlarning yo'lini yo'ritib nurliq bir chaqmoq chaqnadi. U bo'lsa-mu Hamza ibn Abdul Muttallib raziyallohu anhuning musulmon bo'lishi bilan g'ayrib g'urvalar qalbida chaqnagan shodlik chaqmog'i edi. Hamza payg'ambarlikning 6-yilining oxirida musulmon bo'ldi. Uning shu yili Zulhajja oyida musulmon bo'lganligi sahihroq. Uning musulmon bo'lish jarayoni mundaq bo'ldi. Bir kuni Abu Jahil Safa tag'ida payg'ambar sallallohu alayhi va sallamning yinidan o'tib ketib, uni nihoyat sattillar bilan haqorat etdi. Payg'ambar sallallohu alayhi va sallam uningga gap yandirmay jim turgan edi. U tiximi avzaylab qo'liga bir tal toshni ilib Payg'ambar sallallohu alayhi va sallamning beshini urib yeribdi. Hatto shu qirab qon yiqib ketdi. Ondan u Ka'ba yindagi Qurayshlarning majlisiga qaytib ashular bilan birga o'ltirdi. Abdullah ibn Jad'onning bir dediki Safa tag'idagi turag'usda yuqorqi ahvollarni boshdan oxir ko'rib turgan edi. Hamza o'qiya
Yiroqlarini ta'tir esib ovdini qaytib kelayotganda, heliqidek Hamzaga Abu Jahilning payg'ambar sallallohu alayhi vasallamga qilgan yo'lsizliklarini aynan deb berdi. Buni anglab Hamzaning qattiq g'azabi keldida Abu Jahilni izlab yugurgan peti ketib qoldi. U Quraysh ichida g'ururi bek kuchlik azmat edi. U hech birovg'imi to'xtamadi. Qaraganda u Abu Jahilni uchrasa, darhol qo'l soldigandek qiladi. U masjidga kirgan peti udul Abu Jahilning yoniga kelib to'xtadi va uningga: "Tixi, sen mening qarindishimning o'g'lini tillayotgamsan? Halbuki men uning dinida tursam", dedi. Andın onun beşini ya bilen urub yeriverdi. Neticede Bani Mahzum, Abu Cehil'nin kabilesinin kişileri bilen Bani Haşim, Hamza raziyallahu anhu'nun kabilesinin kişileri kozgulup ketdi. Bu çağda Abu Cehil: "Abu Ammarga çıkılmanglar, men onun qarindishinin o'g'lini aşındaq tilligan ve urg'aydim", dedi. Hamza raziyallahu anhu'nun musulmon bo'lishi dastlabda o'z nasabidan bir kishining xo'rinishiga chidamaganligidan bo'lgan edi. Keyin Alloh taolo uning qalbini islom nuri bilan yo'rtibdi. Shuning bilan u uzilmas arqonga ching esildida, uning bilan musulmonlar zo'r darajada izzat va kuch-quvvatga ega bo'ldi. Umar ibn Xattob raziyallohu anhu'nun musulmon bo'lishi. Qatmuqat qara tumanlar bilan g'uvolishib ketgan Makka osmida ushtumtut yana bir chaqmoq chaqnadi. Uning nuri avvalgidan o'tkir ham yo'ruqda qiladi. U bo'lsa-mu Umar ibn Xattobning "Men musulmon bo'ldim" degan so'zning aks sadosidan chaqnagan chaqmoq nuri edi. U payg'ambarlikning 6-yili Zulhajja oyida Hamza roziyallohu anhudan 3 kun keyin musulmon bo'ldi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam uning hidoyat tepishiga duo qilgan edi. İmam Tirmizi rahimahullah İbni Umar raziyallahu anhumadan ve İmam Tebrari rahimahullah İbni Mesud ve Enes raziyallahu anhumalardan naql qilingan hadisda Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şu esnada dua qilib: "Ey Allah, İslam dinini Ömer ibn Xattab yoki Abu Cehil ibn Hishamdan iborat ikki kishining sana yaqinroq biri bilan azizligin degan edi. Bu ikki kishining ichida Ömer ibn Xattab Allohga bakrak yaqin ekan deyilgan. Ömerning musulmon bo'lish jarayoniga oid hadislarning har qaysi taraflariga cho'nqur nazar silib ko'rganimizda, uning qalbiga islom nurining daxil bo'lishi tadrijiy bo'lganligi ma'lum bo'ladi. Biz onun musulmon bo'lish jarayonini bayon qilishdan avval u zotning ruhiy dunyosiga keskin jang qilayotgan murakkab ideviy to'qinish va ruhiy davolg'ishlarni so'zlab o'tamiz. Umar raziyallohu anhu mijazi chus, tabiati ittik, qaram qaysarligi bilan hammaga tunishliq, ruhliq, jo'shqin va timan odam edi. Öz vaqtida musulmonlar uning dardini oz tortmagan edi. Ahvoldan qaraganda Umar raziyallohu anhuning ko'nglida qarma-qarshi his tuyg'ular keskin tirkishib kelgan. U ba'zida ajdodlarning uzundan beri amal qilib kelayotgan an'anaviy odatlarini hurmatlab, qon tomirga singib ketgan o'yin tomosha masligida berilsa, yana ba'zida musulmonlarning jasur qiyofati va aqida yo'lida chekkan azob oqibatlariga bardoshlik berishlarini ajablanadi. Ondan uning ko'nglida u bir aql egisi bo'lish sifati bilan islom dini tashabbus qilgan aqida va mangan yo'lning boshqa dinlardagi har qanday bir aqida va ijtimoiy tartibdan ilg'or ham oqibati xayrlik bo'lishi mumkin degan o'y fikr uning boshqa o'y xiyollari bilan kuch sinishadi. Şuna u muşlarını o'ylaslar bir qismlar bo'lib, oxirini chiqarolmay g'amga bitib, ulug' kichiktinib jimmita qoladi. Umar ibn Xattob raziyallohu anhuning musulmon bo'lishi to'g'risidagi hadislarning xulosasi shuki, u bir kuni uyga qaytmay sirtda qunishga to'g'ri kelib, haramga keldi va Kabening yopiqi ichiga kirib xiyol surib o'tirdi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam uningga xeyli yaqin joyda qiyomda turib namoz o'qiyotdi. U namozda sura haqqoni tilovat qilgaydi. Bu chaqda Umar Qur'on Karimni tinglab, uning go'zal fasohatidan zo'q elishga boshladi. U mundaq degan edi: "Azbroy Xudo, men ko'nglimda bu chuqum Qurayshlar aytgandek shoir dedim." U o'qib kelib qiroat davomida: "Bu Qur'on albatta hurmatlik payg'ambarning Alloh tarafidan yetkazgan so'zidir. U shoirning so'zi emasdir. Sizlar nihoyatda oz ishinsizlar." Qur'on Karim sura Haqqa 69-sura 40-41 oyat degan oyatni tilovat qildi.
Mən könglimdə, ondaq bolsa o çoxum kahin, çıraqçı dedim. O kahinning so'zimi emas. Sizlar az vəz nəsihət alısızlar. O aləmlərinin pərverdigari tərəfindən nazil qılınğandır. Qur'an Kerim Sure Haqqa 69. Sure 42-43. ayetler degan ayetni surening oxirigacha o'qidi. Shuning bilan mening qalbim islom nuri bilan yo'ridi. Mana bu islom nurining Umar raziyallohu anhuning qalbiga tunji qatim biq tortib kirishi edi. Lekin uningdagi jahiliyat iqimiga bo'lgan moyillik, kona an'anaga bo'lgan ixlos va ajdodlarning yo'liga varislik qilish ideyasining qora kulangilari uning qalbini o'rtayotgan haqqoniyat yalqinini to'sib olganlikdan u bu qora kulanga ostida pinhon qolgan pok his tuyg'ularga parvo qilmasdan islomga qarshi harakatini davomlashtiravergan edi. Ömer tabiitining ittikligi va payg'ambar sallallohu alayhi va sallamga bo'lgan o'shmanligining chekidan oshqaligidan bir kuni qilichini qinidan sug'urib, payg'ambar sallallohu alayhi va sallamni o'ltirib etishni ko'ngliga pukib uydan chiqdi. Yo'lda uningga Nuaym ibn Abdullah Nahmam Bani ibn Jamatidan yoki Bani Zuhradinmi yoki Bani Mahsumdinmi bir kishi rivoyat qilg'ichi jazmlashtirilmaydi. Yo'liqib, "Qayerga ketyapsan, ey Umar?" deb so'rab qoldi. Umar Muhammadni sallallohu alayhi va sallamni o'ltirib etay deb mangdim dedi. U kishi Muhammadni o'ltirib qo'ysang sallallohu alayhi va sallam Bani Hashim jamiyati bilan Bani Zuhra jamiyati sinim omon qo'ymasmikin dedi Umar. Senmi o'z diningni tashlab murtad bo'lgan o'xshamamsan. Ajab Muhammadning sallallohu alayhi va sallam eriqini yaqlab qolding-ku dedi Nuaym. Undaq bo'lsa men sana buningdimi ajabnilik bir ishni aytaymi? Sening hamshirang va kuyu o'g'ling ikkilisi yangi dinni qabul qilib, sening diningni tashlab etishdi dedi. Buni anglab Umar uçqandek ularning uyiga bordi. Bu chaqda ularning uyida Habbab ibn Arat raziyallohu anhu qo'lida Sura Taha putilgan varaqini tutuqliq holda ularga Qur'on tilovat qilib berib o'tiradi. U xeylidan beri mushu uyga kelib ularga Qur'on o'gitib qo'yib ketadi. Habbab raziyallohu anhu Umarning oyoq tebishini anglabla uyning bir bulungiga mukinib oldi. Fatima Umarning hamshirisi raziyallohu anha yiliqi Sura Taha putilgan varaqini palasning ostiga yushirib qo'ydi. Umar uyga yaqinlab kelganda u yerda Habbab raziyallohu anhuning qiroat ovozini anglagan edi. Shunga u uyga kiribla "Men bayam anlığınım kimning ovozi o?" deb so'radi. Er-xotin ikkilisi "Mushu ikkimizning paring'i xolos, boshqa ovoz anglamadik" deb javob berishdi. Umar "Ahvoldan qaraganda sizlar ikkinglar o'z dininglarni tashlab murtad bo'lgan o'xshamamsizlar" dedi. Shuning bilan uning kuyovg'i "Ey Umar, agar haqiqat sening diningning g'ayrida bo'lsa, qandoq qaraysan?" dedi. Umar g'azab bilan etilib berib, kuyovg'ini yiqitib ostiga besib olib, butun kuchi bilan mushtlag'ida turdi. Bu chaqda Fatima raziyallohu anha kelib, Umarni erining ustidan ajratdi. Umar ta'tir mush bilan birini qo'yib uning yuzini yervatdi. Uning eg'iz burunlaridan qon iqishga boshladi. İbn İshaq rahimahullah rivoyatida Umar hamshirisining beshiga urib yervatgan deyiladi. Shuning bilan u darg'azab bo'lib, "Ey Umar, agar haqiqat sening diningning g'ayrida bo'lsa-chi, men bir Allohdan boshqa iloh yo'q. Muhammed sallallahu alayhi ve sellem Allah'ın bendisi ve peygamberidir deb guvohlik beraman" dedi. Umar bularning musulmon bo'lganligini jazmlashtirdi va singlisining yuzdan eqiyotgan qonlarni ko'rib qattiq pushaymon qildi va xijolatdan "Hiliq varaqanglarni ilib kelinglar, menmi o'qib ko'ray" dedi. Fatima yig'lagan holda uningga "Sen degan bitahorat, uni bitahoratda tutishga bo'lmaydi. Shunga avval g'usl tahorat ilib kelgin, ondin" dedi. Umar o'rnidan turib g'usl tahorat ilib keldi. Ondan hiliqi varaqini qo'liga ilib o'qishga boshladi. Nihoyatda shafqatli va mehribon Allohning ismi bilan boshlayman. Umar buni o'qib, "Nihoyatda go'zal ismlar ekan-ku" dedi. Ondan Sura Tahoni o'qishga boshladi. U o'qib Alloh taoloning "Men haqiqatan ibodatga loyiq Allohdirman. Mendan boshqa hech ma'bud barhaq yo'qdir. Yolg'iz menga ibodat qilgin. Meni zikr qilish uchun namoz o'qigin." Qur'on Karim Sura Taha 20-sura 14-oyat degan yerga kelganda u "Bu nima degan laziz, shirin kalom? Bu nima degan ulug' so'z? Meni Muhammad sallallohu alayhi va sallamning qishiga boshlab beringlar" dedi.
Xabbab raziyallohu anhu Ömerning hiliqi so'zini anglab, asta uydan chiqdi va "Xo'sh xabar, ey Ömer, men sening Rasululloh payshanba kechasi qilgan ey Alloh islomni Umar ibn Xattob yoki Abu Jahl ibn Hisham bilan aziz qilg'in degan duosining ijobati bo'lib qilishingni umid qilaman. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam hozir Safa teg'ining yonidagi qo'roda dedi. Shuning bilan Umar qo'ldagi yalon qilishni qiniga silib beniga osdi. Ondan Xabbab raziyallohu anhu degan qo'roga qarab yurib ketdi. U bir hazodan keyin hiliqi qo'ro oldiga kelib darvozani chekdi. Bireylen darvozaning yo'chig'idan qarab Umarning qilich osgan holda darvoza oldida turganligini ko'rdi da darhol payg'ambar sallallohu alayhi vasallamga xabar qildi. Qo'ro ichida azoda o'tirishganlarmi gurrida patparaq bo'lishdi. Hamza roziyallohu anhu bu taraq turuqni ko'rib, "Sizlarga nima bo'ldi?" deb so'raydi ular. Umar kepti" deyishdi. Hamza roziyallohu anhu, "Umar kelsa nima bo'pti? Ishni yechinglar. Agar yaxshi niyatda kelgan bo'lsa, bizmi yaxshilik qilamiz. Agar yomon niyatda kelgan bo'lsa, o'z qilichi bilan o'zini uzdimiz" dedi. Bu chaqda payg'ambar sallallohu alayhi vasallamga vahiy nozil bo'layotgan bo'lib, uyning ichkarisida edi. U kemgacha payg'ambar sallallohu alayhi vasallam Umarning oldiga chiqib, uning bilan tashqari uyda uchrashdi va uning bel tasmasidan tutib silkishladi va mundoq dedi: "Ey Umar, Allah sening haqqingda Valid ibn Mughira haqida nozil qilgandek, seni rasvo qilgan azob oyati nozil qilmoqcha bu yomon paylingdan yanmamsan. Ey Allah, mana bu Umar ibn Xattob, ey Allah, islom dinini Umar ibn Xattob bilan azizligin" dedi. Shuning bilan Umar, "Men bir Allohdan boshqa iloh yo'q. Muhammad sallallohu alayhi vasallam Allohning bandisi va payg'ambaridir deb guvohlik beraman" deb musulmon bo'ldi. Qo'rodagilar hayajonini basolmay "Allohu akbar" deb to'g'livatdi. Bu ovozni Ka'ba atrofidagi yig'ilishib o'tirgan mushriklarmi angladi. Shunday qilib bu qitimli kitob o'qishimiz bu yergacha bo'ldi. Qolg'ini kelar qitim o'qaylik.